muhabbat. Bunchalar noziksan, bunchalar nafis. Qancha dog' tushirdik, uchiraverding. Sen-ku boring berding. Oh, biz-chi xasis. Qancha gunoh qildik, kechiraverding. Bir xushbo'y gulsan-u, nozik bir xilqat. Dunyoni bag'ringa sig'dirgan jonsan. Baxtingni men bilan bo'lishib bo'lib, endi baxting izlab. Bahri qotsa yo'qotsam, yo'qotsam ayta qol, qayerdan izlay. Kunmisan, tunmisan, bormisan, yo'qmi? Sensiz qolsam, agar javzodim uzlay, seni topamanmi? Ayt, ko'ngling to'qmi? Tosh otsam, kechirib menga gul otgan, tana ham qilmagan muruvvatlaring. Kapalak jonsanu, tog'ni ko'targan, sevgida yashirgan uqubatlaring. Aytaymi? Aytaymi sen kimsan? Nega o'xshaysan? Sen gulsan. Sen nursan. Sen tiniq osmon. Sen qalbi kuyugim, tafti oftobsan. Men esa qadringa yetmagan nodon. Sen zo'rsan. Muhabbat. Sen zo'rsan.